Killer, killer. Syomkada milliondan bir degan loyihasi olinmoqda. Bu bor voqea, bo'lgan voqeani syomkasi bo'lmoqda. O'rtoqlar hali oldinda. Men qilmagan ishni qilaman, ko'rsataman sizlarga. Nima ishi? Etmaymiz. O'ynayotgan, Nilufar opamiz o'ynayotgan ayol hozir mahkuma bo'lib o'tiribdilar. Qamoqxonada. Ayanchli taqdiri bor. Lekin nima jinoyat qilganini aytmaymiz. Da, sir bo'ladi. Juda ayanchli. Milashka bo'lgani bilan ichi to'la terashka. Lekin men shu voqeani qurboniman bo'laman. Ban tufayli. Ko'ringlar, absolyutlar. Zakashikman bo'laman. Mani o'ldirib, men shu mahkuma ana ochildi. Lekin qanaqa o'ldirishni hali ko'rsatamiz. Ha, killer. Killerga o'xshidilarmi? Qush qarang, Milashka. Men hech kim